Welcome to Usmon Studio. Siz kitoblarni shunchaki o'qiysizmi yoki ularni mag'zi bilan chaqasizmi? O'z bilimingizni sinab ko'ring va qimmatbaho sovrin egasiga aylaning. Qanday qatnashish mumkin? Ro'yxatdan o'ting. Oldindan to'lovni amalga oshiring. Kanalga qo'shiling. Maxsus yopiq kanalga a'zo bo'lib, belgilangan kitobni mutolaa qiling. Tayyorgarlik ko'ring. Har bir detal muhim. Tanlov bosqichlari. Birinchi bosqich. Quiz test. Saralash. 30 ta savol, har biriga 30 soniya. Faqat eng chaqqon va bilimdon 10 nafar ishtirokchi yarim finalga o'tadi. Ikkinchi bosqich. Tahlil. Yarim final. 3 ta chuqurlashtirilgan savol. Fikrni jamlash uchun 1,5 daqiqa vaqt. Eng kuchli 3 nafar kitobxon final yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Uchinchi bosqich. Blitz final. Hal qiluvchi lahza. 10 ta tasdiq. To'g'ri yoki noto'g'ri. Vaqt jami 1 daqiqa. Xatolikka o'rin yo'q. Mukofot. Tanlovda yagona g'olib aniqlanadi va u maxsus qimmatbaho sovrin bilan taqdirlanadi. O'zingizni ko'rsatish vaqti keldi. Hoziroq ro'yxatdan o'ting.